o'zbekiston respublikasi prezidenti qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni shavkat mirziyoyev mudofaa sanoati nice agentligining toshkent viloyatida joylashgan ishlab chiqarish klasteriga tashrif buyurdi possible... davlat rahbarining tashabbusi bilan keyingi yillarda qo'shinlarning tezkor va jangovar tayyorgarligi samarasi va sifatini oshirish harbiy xizmatchilarning malaka va ko'nikmalarini yuksaltirish uchun zamonaviy sharoitlar yaratish maqsadida zarur infratuzilmaga ega bir qator o'quv poligonlari barpo etildi va bu boradagi ishlar izchil right davom ettirilmoqda shu bilan birga bugungi kunda yangi bosqichga ko'tarilayotgan mudofaa sanoatini modernizatsiya qilish va salohiyatini oshirishga ustuvor ahamiyat qaratilmoqda aynan shu maqsadda o'tgan yilning yanvar oyida prezident mudofaa sanoati agentligini mudofaa vazirligi tizimiga o'tkazish va uning faoliyatini yanada rivojlantirish yuzasidan topshiriq bergan edi agentlik tomonidan zarur harbiy texnik mahsulotlar ishlab chiqarishni o'zlashtirish zamonaviy harbiy texnikalarni xarid qilish va qo'shinlarga yetkazish hamda mavjud qurol aslaha namunalarini modernizatsiya qilish bo'yicha tizimli ishlar yo'lga qo'yildi bugungi tashrif davomida prezidentga mudofaa sanoati agentligini ishlab chiqarish salohiyatini oshirish moddiy texnik bazasini mustahkamlash bo'yicha qilinayotgan ishlar va kelgusi rejalar to'g'risida batafsil axborot berildi davlat rahbarining topshirig'iga muvofiq qisqa muddatda mudofaa vazirligining bir nechta texnik bo'linmalari negizida keng ko'lamli qurilish ishlari bajarildi mavjud obyektlar mukammal ta'mirlandi va rekonstruksiya qilindi klaster hududiga mudofaa vazirligining texnikasini ta'mirlash zavodi va markaziy avtomobil texnikasini saqlash bazasi ko'chirildi yangi klaster hududida joylashgan korxonalar o'zaro integratsiya qilinib ularning yagona ta'mirlash sexlari tashkil etildi mazkur korxonalar qurol yarog' va harbiy texnika radiolokatsiya qurilmalari optik va elektron optik asboblar o'q otar va artilleriya qurollari modernizatsiya qilinmoqda hamda metallarga yuqori aniqlikda ishlov berilmoqda davlat rahbari ushbu quvvatlar faoliyati bilan tanishib sohaga ilg'or texnologiyalarni keng jalb qilish yangi sho'rlarni yaratish zarurligini qayd etdi korxonalar faoliyatini yanada takomillashtirish yuzasidan ko'rsatmalar berdi sanoat tarmoqlariga shu jumladan mudofaa sanoatiga yashil texnologiyalarni keng joriy qilish bo'yicha belgilangan vazifalarga muvofiq hamda elektr energiyasini iqtisod qilish maqsadida klaster hududida quyosh panellari o'rnatilgan bu ishlab chiqarish jarayonlarining elektrga bo'lgan ehtiyojining katta qismini muqobil manbalar hisobidan ta'minlashga xizmat qiladi shuningdek davlat rahbariga mudofaa sanoati agentligining yangi klasteridagi ishlab chiqarish quvvatlari tomonidan ta'mirlangan va modernizatsiya qilingan harbiy texnika va qurol yarog' namunalari namoyish etildi tashrif chog'ida oliy bosh qo'mondon yangi turdagi harbiy mahsulotlarni ishlab chiqarish bo'yicha korxona faoliyatiga start berdi mahsulotlarning yuqori sifatini ta'minlash muhandis va mutaxassislar malakasini oshirish zarurligini takidladi yakunda prezident mutasaddilarga mudofaa sanoati korxonalarining ishlab chiqarish imkoniyatlarini yanada kengaytirish yuzasidan aniq topshiriqlar berdi